O'zbekiston terma jamoasida bitta oltin, ikkita bronza. Uchta to'rtta terma jamoa qatorida turibmiz. Highlights qaralib bermayman, ko'ring. Yo'q, yo'q, endi o'zbekcha musiqa ham tengdaydi. Kecha ham eshitgandik. Mana o'sha so'nggi vaziyatda baribir o'sha tayanchni ishonch bilan boshqara olganligi muhim edi. Mana ikkinchi va zareba bond. Bu bo'yicharoq bo'lgan rahmat, sug'urib olish kerak bunday vaziyatlarda albatta shunchaki. Mana gap oson emasdi. Biz jismoniy holatda mo'llaynancha kuch bilan harakat qiladigan sportchilar toifasida bilardik. Silver medalist Said Bolay. O'ziga qarshi ishlatilgan. Musobaqalarning ikkinchi kuni yakunlandi. 4 vazn toifasi bo'yicha bahslarni kutdik. Albatta, ishqibozlar ham biz qatori mana shu bellashuvlarni kutib turdi degan umiddamiz. Ketma-ketlikda o'tkazilgan bellashuvlar yakuni baribir xursand etyapti. kg og'irlikdagi qizlar taqdirlashda ishtirok etish kerak. Niderlandiya, Fransiya, Germaniyalik ishtirokchilar medallarni qo'lga kiritishga muvaffaq bo'lgandi. Bizda esa Boltaboyev xursandchiligiga